Bu ayolning eri koronavirus qurboni bo'ldi. O'zida ham virus bor. Ammo shifokorlar unga uyda dam olish kerak deyishdi. U shifoxonada qoladigan ahvolda kasal emas. Uning atrofidagi farzandlari ham virusni yuqtirishi mumkin. Virus Ispaniyada hammaga o'z ta'sirini o'tkazmoqda. Juda og'ir. Uyga kelib, bolalaringni o'pa olmaysan, eringni yaqinlasha olmaysan, do'stlar bilan ko'rishish yo'q. Ammo iloj qancha? Shifokorlar qattiq bosim ostida ishlashmoqda. Mana bu doktor odamlarga maxsus xabar yozdi. Vaziyatda og'ir bo'lmaganlar shifoxonaga kelmang dedi. Maqsad og'ir ahvoldagi qariyalarni davolash. Poytaxt Madrid ko'chalari bo'm-bo'sh. Politsiya ko'chadagilarga uyga boring demoqda. Ishga borish yoki hayotiy muhim yumushlar istisno. Aksariyat faqat oziq-ovqat olish uchun ko'chaga chiqadi. Yoki biror bir muhim zarurat. Ispaniya Italiyadan ko'ra kechroq cheklovlar kiritdi. Bu cheklovlar avvalroq o'rnatilishi kerak edi. Chunki mahallada buni tarqatmaslik imkonsiz. Tarqar edi baribir. Tashqaridagilar uchun o'zaro masofa saqlash yangi qoidaga aylangan.